Man telefonimdan ChatGPTni o'chirib tashladim. Nimaga desangiz, mana bu 5 ta sun'iy intellekt instrumentlar ChatGPTdan 1000 barobar zo'r. Eng qizig'i, siz ularni ba'zilarini ishlatib, hatto pul ishlasangiz ham bo'ladi. Beshinchisi sizga eng foydalisi bo'ladi. Man sizga hozir hammasini sanab beraman, lekin bundan oldin bu videoni sun'iy intellektlarga qiziqib yuradigan o'rtog'ingizga yuborib qo'yish esingizdan chiqmasin. Birinchisi Perplexity. Siz bergan savollaringizni internetdan izlab aniq javob beradi va resurslarini ham ko'rsatadi. Agar sizga aniq javoblar kerak bo'ladigan bo'lsa, bu sun'iy intellekt eng kuchli. Ikkinchisi Eleven Labs. Siz unga matn bersangiz, u sizga odamni ovozida o'sha matnni o'qib beradi va bundan ham tashqari juda ham ko'p funksiyalar. Uchinchisi Google chiqargan Nano Banana. Sizga voqedan ajratib bo'lmaydigan realistik rasmlarni chizib beradi. Eng qizig'i, siz buni hozirdan ham o'sha sinab ko'rsangiz bo'ladi. Mana bu ekranda ko'rib turgan rasmingizni ham man Nano Bananaga chizdirganman. Haqiqatda o'ylaysiz ko'rsangiz. To'rtinchisi Claude Code. Siz unga buyruq berasiz, u sizga реально ishlaydigan programmalar yasab beradi. Man o'zim ham dasturchiman va ishimda har kuni mana shu sun'iy intellekt instrumentini ishlataman va undan tashqari juda ham ko'plab sotuvlar qilib, shu sun'iy intellekt bilan hozirgacha daromad qilib. Beshinchisi eng zo'ri Google chiqargan Notebook LM. Siz unga kitob yuklaysiz PDF shaklida, u sizga o'sha kitobni xulosa qilib beradi. Nafaqat xulosa qilib beradi, xohlasangiz, o'sha kitob asosida sizga podkast yozib beradi yoki o'sha kitobingizni ko'rinadigan vizual shaklga olib kelib beradi. Ya'ni bundan buyog'iga siz kitoblarni o'qiyotishingiz ham shart emas, shunchaki yuklab qo'yasiz, sizga hamma xulosasini o'zi aytib beradi. Yoki siz o'qigan ma'lumotlaringizni miyangizda tartiblab olishingiz uchun juda ham kuchli instrument bu. Video yoqqan bo'lsa, layk bosib qo'yish esingizdan chiqmasin.